Hamas o'zingizdan bo'ldi, o'zingizni bo'sh qo'yib turganingiz uchun o'chib ketardi shu. Yaqinlashma. Yaqinlashganim yo'q. Yaqinlashma bu yoqqa. Ahmoq. Hozir 1 minut. Shu sig'ardi lekin aka. Hayotda sig'maydi uning. Qara qaytyapti uni. Ozgina yaqinlashmadim men aka. Ozgina yog'lavarsa o'chib ketardi shu. Uni yog'ini olib tashlash kerak ancha yog'ini. Tavba qildim. Zo'r shans bo'ldi. Pachaq bo'ldi, pachaq. Endi bo'lmaydimi bola? Nima bo'lmaydimi? Bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Yana bitta zo'r fikr bor. Yana bitta irim bor hozir. Gapirmay tur. Vot Totoko. Totoko aka. Yaqinlashma. Bo'ldi mana shu joyda. Akajon, bitta savob qiling ertalabdan mana. Qanaqa savob? Yana bitta irim borda shu. Qanaqa savob? Bitta kiyimingizdan berib tursangiz shu, yaxshi niyat qilib kiysa. Esingiz joyidami? Bu kiyimlar bari inomarka kiyimlar. Chet eldan kelgan kiyimlar bu. Yo, bu kiyimlaringiz o'zingizga buyursin. Men so'raydigan kiyim kichkina bo'ladi. Ichkaridan kiyasiz. Unaqa qimmat emas. Inson. Ko'pa kunduz kuni uyalmaysizmi? Odamlar o'tib ketyapti. Kichkina bergina ko'ra yangisini sotib oberay shu bolaga. Aka, irimda yangisi emas, kiyib yurganingizni. Qo'ysangizchi. Uyalmang, yuring, do'konga kiring. Shokolad beraman, yuring. Qo'yvering dedim sizga. Shokolad beraman. Qo'yvering. Qo'lingizni torting. Uzr, qo'lim tegib ketdi. Qani, yeching, yeching. Shoshmang. Yo'qmi? Kiymagansizmi? Biz oilaviy kiymaymiz. Otaman kiymagan, men ham kiymaganman shu paytgacha. Nimaga? Yuragimiz siqadi. Yo'g'e, unaqa demang. Yo'q, rost. Unaqa demang-e. Bordir, mana, qani shiring. Shiring, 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 qo'rqmang. Qo'rqmang, ham bor ekan-a, kichkina ekan-da. Kichkina bo'lsa ham qattiqmi? Bir haftadan beri safarda yuribman. Xotinni qo'li tegan yo'qdi bunga hali. Yuvilgani yo'q. Yuring, mana. Yo'q deysiz-e? Menga qara. Kichkina bor ekan. Lekin rahmat shu odamga. Yuragi siqarkan kattasini kiygani. Mana shuni irim qilib kiyib ol. Paypoqmi? Ha? Shuni kiysam bo'ladimi? Ya'ni endi kiyib ichib yursang konechna bo'lmaydi, ozgina harakat qilishing kerak. Sport bilan shug'ullanishing kerak. Rahmat, Totoko aka. Uka. Irim pirimlaringga men ishonmayman, lekin mana shu bolaga rahmim kelgan bilan mana shu naskini bittasini berdim. Kiyim deb yechib berardim. Lekin men ishonmayman bunga. Men eslayman. Mana shu meni momolarim farzandi bo'lmagan oilani qizigan tandirga o'tqizardi. Xush-xush. Ana shu to'g'ri. Biz zo'rku, batafsil ayting. Yozib ol. Batafsil. Hozir telefon qilib bilamiz hozir. Kimdan? Momomdan. Momolaringizni ruhini shirqiratmang. Momom tirik, nima deyapsiz? Tirikmi? Tirik. Telefon bormi, internet? Ha, yashaydi. Nima deb yozish kerak? Tandir. Bo'ldi mana. Google aka. Tandir. Mana chiqdi tandir. Ha? Tandirni deyapti mana, obdon qizdirishingiz kerak deyapti mana. Ha? Cho'g' bo'ladi-yu. Keyin cho'g'ini bir joyga uyasizda ozgina kul sepib, kul sepish kerak. Keyin men buni qo'l oyog'ini bog'lab deyapti. Bitta siqqa o'tkazib, tandirga ilasiz deyapti. Keyin deyapti, abizatilni tagiga bitta toza tog'ora qo'ying deyapti. Tog'ora nimaga? Sokin holatda. Soki zo'r. Keyin ustiga ziralarni sepib, mushlarni sepib, tuzlarni mana bunaqasiga sepib, archalardan qo'yib, tandirni ustini shuvab tashlang, yoping deyapti. 6,5 soatdan keyin hil-hilda. Kala bormi, kala bormi? Ha? 6 soat ichida mi o'lib qolamanmi bu o'zi? Shoshma. O'lmaysan, ota bo'lish oson emas. Ha? Sen nima haqida, tandir go'sht haqida gapiryapsan? O'lib qoladi-ku bu. Ustini yopsang. Xotin kelsa xotiniga nima deysan keyin? Xotini kelsa xotinni tandir tabaka qilib tashlaymiz. Nima qilasan? Tabaka? Nima qilasan? Nima qilasan? Ushlab paypog'ini. Ahmoqlar. Hech qasiga ishonmayman. Irimingga ham, tandiringga ham ishonmayman. Men Xudoga ishonaman, Xudoga.